Putinning Sochidagi qarorgohidagi asosiy bino buzib tashlandi. Bunga dronlar hujumidan qo'rquv sabab bo'lishi mumkin. Sochidagi Bocharov-Ruche qarorgohining asosiy binosi 2024-yilning fevralidan martgacha bo'lgan davr oralig'ida buzib tashlangan, deya ma'lum qiladi proyekt. Ushbu qarorning sababi noma'lum. Putinning mazkur qarorgohida so'nggi rasmiy tashrifi 2024-yilning mart oyida bo'lib o'tgan. Putin o'sha paytda MAGATE bosh rahbari Rafael Grossi bilan uchrashgan, biroq tadbir boshqa binoda bo'lib o'tgan. O'shandan beri Putin Sochiga umuman uchmagan. Urushdan oldin Rossiya rahbari yiliga bir oyni Bocharov-Ruchida o'tkazgan. Proyekt jurnalistlarining fikricha, binoning buzilishi 2023-yildan Sochiga Ukraina dronlari faol hujum qila boshlagani sabab bo'lishi mumkin. Benyamin Netanyahu Isroil vazirlar mahkamasi yig'ilishida G'azodagi urushni tugatish uchun zaruriy shartlarni aytib o'tdi. G'azoda Hamas hukmronligini tugatish, barcha garovga olinganlarni uyga qaytarish, G'azodan Isroilga kelajakdagi har qanday tahdidning oldini olish, Isroil janubi va shimoldagi aholining uylariga xavfsiz qaytishi, deya ma'lum qildi u. Isroil Bayrut xalqaro aeroport yaqiniga zarba berdi. Mahalliy ommaviy axborot vositalari xabar berilishicha, Isroil harbiy havo kuchlari so'nggi bir soat ichida Livandagi 30 dan ortiq aholi punktiga hujum qilgan. Yevropa ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili Jozep Bardellning fikricha, G'arb Kiyevni qo'llab-quvvatlamaganida Ukrainadagi mojaro 15 kun ichida tugagan bo'lardi. Ko'pchilik urushning tezroq tugashini istaydi. Agar biz Ukrainani qo'llab-quvvatlashni to'xtatsak, urush 15 kun ichida tugaydi va Rossiya rahbari Vladimir Putin o'z maqsadiga erishadi. Ammo biz ukrainaliklar va o'zimizning xavfsizligimiz yuzasidan shunday bo'lishini xohlaymizmi? Dedi u Ispaniyaning gazetasiga bergan intervyusida. Xitoy o'z kuchlarini Arktikaga joylashtirmaydi. Rossiya bilan birgalikda hududni patrul qilish va Arktika mintaqasida faollik qobiliyatini namoyish etish niyatida. Bu haqida tahlilchilarga tayanib, China Morning Post nashri xabar berdi. Men mamlakat rahbari ekanman, Ukraina NATOga a'zo bo'lmaydi, dedi Slovakiya bosh vaziri Robert Fitso. Futbol bo'yicha Tojikiston terma jamoasi noyabr oyida Rossiya terma jamoasi bilan o'yin o'tkazishdan bosh tortdi. Bu haqida TASS nashri xabar berdi. Isroilning Eronga javobi oqibatlarining jiddiyligiga shubha tufayli kechiktirildi, deya ma'lum qildi Isroil rasmiylari. Ukraina dronlari Qrimdagi neft bazasiga zarba berdi. Qrimning Feodosiya shahrida joylashgan neft bazasiga Ukraina dronlari hujum qildi. Oqibatda neft bazasida yong'in sodir bo'ldi. Bu haqida shahar rahbariyati xabar berdi. Rossiya Mudofaa vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan tunda Ukraina dronlaridan 12 tasi Qrimda, 6 tasi Kursk viloyatida, bitta dron esa Belgorod, Bryansk va Voronej viloyatlarida yo'q qilingan. Niderlandiya Kiyevga va'da qilingan 24 ta F-16 samolyotlarining birinchi partiyasini yetkazib berdi. Qolganlari yaqin oylarda yuboriladi, dedi Niderlandiya mudofaa vaziri. Hamas guruhining rasmiy vakili Isroil armiyasi bilan qarama-qarshilik, dushmanning kuchliligi va ittifoqchilarning xiyonatiga qaramay kurashni davom ettirishini aytdi. Eron Isroil tomonidan kutilayotgan hujumni qaytarish uchun Rossiyadan sotib olgan Su-35 qiruvchi samolyotlaridan foydalanish kutilmoqda. Ommaviy axborot vositalari. Isroil AQSh ko'magisiz Eron yadroviy inshootlarini yo'q qila olmaydi, deya ma'lum qildi Financial Times. Isroil armiyasi Iordan daryosining g'arbiy sohildagi Jenin shahri va G'azo sektoridagi Jabaliya shahrida yangi amaliyotlarni boshladi. Isroilning Hizbullohga pager va radio hujumlarining yangi tafsilotlari. Washington Post Isroil va Amerika rasmiylariga tayanib xabar berdi. Mossad 2022-yilda Hizbulloh pagerlarini portlatib yuborishni rejalashtirgan edi. Hizbulloh pagerlari Isroilda Mossad nazorati ostida kashf etilgan. Portlovchi moddalar hatto qismlarga ajratilgan taqdirda ham aniqlanmasligi uchun pagerlarga ehtiyotkorlik bilan yashirilgan. Pagerlar shartnomasi Hizbullohga 2023-yilda marketing bo'yicha soxta tadbirkor tomonidan amalga oshirilgan. Mossad 2015-yilda
Livanga Bubi tutqichli radiostansiyalarini kontrabanda bilan olib kirishni boshlagan. Bubi tutqichli radiostansiyalarining batareyalari katta bo'lib, ularda portlovchi moddalar va aloqalarni nazorat qilish tizimi mavjud edi. Isroilliklar 9 yil davomida Hizbullohning simsiz aloqalarini tenglashdi va ularni bombaga aylantirish variantini saqlab qolishdi. Zelenskiy rejimi Rossiyada teraktlar uyushtirmoqda. Narishkin: Ukraina va uning g'arblik kuratorlari bizning mamlakatimizga, xalqimizga qarshi terrorchilik urushini boshladilar. Zelenskiy rejimi amaliyotlar teatrida muhim omadga erishish imkoniyatiga ega bo'lmagan holda jamiyatni ruhiy tushkunlikka tushirish va beqarorlashtirish umidida Rossiya hududida teraktlar uyushtirmoqda, dedi tashqi razvedka xizmati rahbari Sergey Narishkin. Shuningdek, Narishkin Rossiyada Kiyev rejimi suiqasdi oqibatida qurbon bo'lgan jurnalistlar va faol vatanparvar fuqarolarning nomlarini sanab o'tdi. AQSh va uning NATO'dagi ittifoqchilari Kiyevning jinoiy chizig'ini faol ravishda ma'qullaydi va tinch aholining o'limi hamda infratuzilma vayron bo'lishi uchun javobgar, dedi Sergey Narishkin.